Demek YouTube mavzuyumuzdan en oxirgi darsını başlayımız. En oxirgi YouTube mavzusunu, 5. dersini başlayımız. YouTube mavzusunu uzunu. Hop. Yani hamma informasiya berildi YouTube'da. Endi berilgan informasiya u faqatgina qo'shimcha ma'lumotlar hisoblanadi. I kerakli ma'lumotlar. Bularni iloji bo'lsa yozib olib, eslab qolish kerak bo'ladi. Misol uchun YouTube kanal ochganda birinchi bo'lib ahamiyat beriladigan narsa shu boshda ham aytilgan, mana bu narsa juda muhim hisoblanadi. Gmail bu faqatgina kanal ochayotgandagina emas. Daje login parollar har bitta detallarigacha bu o'zimizaniki bo'lishi kerak. Nimaga? Sababi bizani kanalimiz rivojlanib, shu etilganda 100 ming podpischiklarga yig'ilgandan keyin har xil kumush kumush tangalar beradi, to'g'rimi? Kumush tangalarni olishimiz uchun bizda mana shu email pochtalarimiz o'zimizniki bo'lishi kerak. Ichidagi danilarimiz, hamma narsamiz o'zimizniki bo'lishi kerak. Shular ham juda ham muhim hisoblanadi. Xo'p, keyingisi endi YouTube ga kirgan kuzatuvchi, bizani nima desa bo'ladi, obunachilarimiz kuzatuvchilarimiz har bitta detalga ahamiyat beradi. Mana bu boyagi video. Ya'ni detal degani mana bu yerga qo'yilayotgan obloshkalari ham juda ham muhim. Obloshkalari. Mana har bitta linklar bizani boshqa ijtimoiy tarmoq orqali topish imkoniyati. O'zimizning logotiplarimiz, o'zimizning mana bu yerda tayyor boshqa nima edi? Ijtimoiy tarmoqlarimiz va biz bilan bog'lanish uchun mumkin bo'ladigan bot, ya'ni Telegram botimiz. Tezroq bog'lanish uchun mana shu botga yozilsa bizani to'g'ri Abdulloh Sayfuddinovni to'g'ri lichka anaqasiga kelib tushadi xabarlar. Mana bu qo'shimcha informatsiyalar. Kanalni shu vaqtgacha 659154 ta prosmotr bo'lgan ekan, atigi 48 ta video bor kanalda. YouTube kanalida o'zini rasmiy username bo'lishi kerak. Username bo'lsa ancha ommabop, ya'ni tanilishiga osonroq bo'ladi. YouTube kanal ochish jarayonida ham har bitta detaliga ahamiyat berishni o'rganish kerak. Ya'ni mana nomi ham SMM kurslari, username'lari ham SMM kurslari, ichida videolar qo'yilgan, videolarini ichida ham aynan SMM kurslari, SMM so'zlariga mos taglar, hashtaglar ishlatilgan. Shuning uchun YouTube kanalda qidiruvdan, ya'ni poisk qismidan mana boshqa kanalga o'tadi, aynan o'zimda emas. Masalan, mana bu yerda boshqa qaysidir dubo bitta mana boshqa kanalga o'tdim. Shu boshqa kanaldan turib qidiruvda masalan mana SMM deb yozsam ham to'zi har xil narsalar chiqib yotdi. Olik SMM kurslarida bitta poisk beradigan bo'lsak, birinchi bo'lib bizani kanal chiqib keladi. Ya'ni qidiruvlardan ham doim nima qiladi? Kanalni topishga yordam berar ekan. Boshqa kanallardan ham bemalol tekshirib ko'rilsa bo'ladi. Bu haqiqat. Bekitiladigan narsa emas, ya'ni qidiruvdan har qanaqa holatda birinchi bo'lib shu kanal chiqib beradi. Xo'p, yana eng muhim ma'lumotlaridan har bitta qo'yiladigan videolarni ustidagi obloshkalari, ya'ni coverlari, bannerlari, mana bu coverlari ham juda ham muhim hisoblanadi. Kichkina-kichkina so'zlardan ko'ra mana bu katta-katta, yavni ko'rinadigan so'zlar odam e'tiborini tortadi. I yozayotgan har bitta sarlavhalarimiz ham juda ham muhim hisoblanadi. Mana shu narsalar ham bizani videolarimizni topga olib chiqishga yordam beradi. Mana bunaqa ketma-ketlikda dars joylagan bo'lsa ham, bizani YouTube'ning o'zini algoritmi shuni tushunib yetadiki, YouTube'da mana bunaqa kanal aynan foydali ma'lumotlarni chiqarayotganini tushunadi. Foydali ma'lumotlarni chiqarayotganini tushunadi. I o'zi topga olib chiquradi. To'plagan, top degani mana bunaqa narsada. Glavniy bo'limga o'tgan vaqtimizda mana bu yerda turadigan videolarni hammasi top deyiladi. Ya'ni topda turibdi bular. Chunki bularni men qidirmayapman, hech qanaqa rekomendatsiya qilyapti menga, ko'rgin deyapti. Xuddi shunaqa videolarni orasida aynan hozirgi bizani videolar nima qiladi? Shu joylarda chiqishni boshlaydi. O'shaning uchun videoyimiz ustida turadigan obloshkasi qanchalik bizani e'tiborimizni torta oladigan obloshka bo'lsa, birovlar e'tiborini torta oladigan obloshka bo'lsa, bemalol YouTube'da prosmotrlarimizni oshirishimiz mumkin, i boshqa narsalarimizni oshirishimiz mumkin. Ushbu YouTube kanalidagi qo'shimcha qilib aytib ketiladi. Ushbu YouTube kanalidagi berilgan videolar, ya'ni SMM kursi bo'yicha berilgan video darsliklar hammasi bepul, bemalol o'rganish mumkin, lekin bu kurslarni o'rgangandan keyin to'liq bu kompaniya yoki boshqa joyda uni ishga olinishiga
garantiya berilmaydi bu yerda hech qanaqa. Hammasi baribir o'sha o'rgangan odamni o'ziga bog'liq holat, ya'ni qanaqa darajada o'rganganini hech kim bilmaydi, misol uchun. Sabab bular hammasi onlayn, internet orqali. Buni na bir vazifa qilganda tekshiradigan odami ham yo'q. Ya'ni kimdir mentor yo'q, ya'ni o'qituvchi buni tekshirib bermaydi. Faqatgina endi kommentariyalar orqali savol qilgani taqdirda ham doim o'sha to'liq tekshirish imkoniyati yo'q. YouTube'dagi platformadagi darslar to'liq o'rganib turib, ya'ni mana olaylik 20-chi darsgacha ko'rgandan keyin azgincha bo'lsa ham daromad qila oladigandek bo'ladi. Faqat hammasini amaliyotda qo'llasa. Hammasini amaliyotda qo'llab turib, o'sha daromad qilib, ma'lum bir miqdorda pul topganidan keyin SMM video kurslarini to'liq formatda sotib olishi mumkin, onlayn formatini. To'liq formatda sotib oladi. Ya'ni bu video kurslar, bu betda joylangan videolar hech qaysinisi Mametda joylangan videolar bilan bir-biriga o'xshamaydi. Bir-biriga o'xshamaydigan videolar. Betda asosan hammasi qisqacha informatsiya berilgan bo'lsa, bu platformaning ichidagi videolarning hammasi to'liq informatsiya berilgan. Ushbu videoni bilan bizani YouTube mavzuyimiz 5 ta darsda tugadi. Ko'proq yana informatsiya olish, ya'ni SMM kurslarida o'qish niyat bo'lsa, ushbu videoni ostida hozir telefon raqamini ham yozib qo'yaman. O'sha telefon raqamiga bog'lanish va Telegram botga yozish orqali onlayn platformani sotib olish imkoniyati bor. Bugungi darsimiz tamom.